Gulchalar, qizimni xonasiga bo'lsa бабочка dekor qilib ildik. Но, olgan gulim bilan qushim sal kamlik qilyapti. Hozir ozgina o'shani yana dekor qismini to'ldirishga keldim. И juda ham ko'pchiligi so'radinglar, qayerdan lyustra oldinglar deb. Man sizlarga hozir ko'rsataman. Mana, ko'pchiliginglar balki bilasizlar, shundoq Nurafshonda joylashgan. Mana Nurafshon, именно mana shu Dream Life degan magazin. Bu yerga mani turmush o'rtog'im olib keldilar. Eng zo'r bonusi, 3 yildan 5 yilgacha lyustralarga garantiya bor. Nimadir bo'lsa, lyustralarga установка qilish kerak bo'lsa, borib qurib berish kerak bo'lsa, shunda бесплатно borib qilib berishadi. Даже 2 yil mana garantiya bilan LED lampali lyustralar olgan bo'lsanglar, mabodo nimadir bo'lib qolsa, shu 2 yil ichida bepulga borib qilib berishadi. 2 yildan уже срок inglar o'tgan bo'lsa ham, borib faqat yo'l kirasiga, o'sha ishlatgan narsasiga pul olishar ekan, но qilib berishar ekan. Ya'ni клиентская bazada siz nima lyustra olgan bo'lsangiz ham qolar ekansiz.